ixtiyor. Bo'ladi. Bu Muhammadni strelkasi bor. Hop, o'shanga chiroyli qilib o'zingiz nimadir qilib qo'yarsiz, qanaqa silksa bo'ladi. Klassik olamiz ha? Agar puldan muammo bo'lish kerak bo'lsa, puldan muammo yo'q, brat. Uzr, kechirasiz. Bizda syomka qilish mumkin emas. To'g'ri, qonunda mumkin, lekin bizda mumkin emas. Qonun bo'yicha tashqarida olish mumkin, ichkarida olish mumkin emas. Buni o'xira qilib olishingiz mumkin, sifatli olish mumkin emas. Telefonda olishingiz mumkin, lekin kameraga olish mumkin emas. Telefoningiz sifatli bo'lsa, chiroyli bilan olish mumkin emas. Boshqalarni olish mumkin, lekin mani olish mumkin emas. Mani chiroyli olishingiz mumkin, xunuk qilib olish mumkin emas. Rasmga olish mumkin, lekin videoga olish mumkin emas. Rasmni yig'ib bitta video qilish ham mumkin emas. Vertikal olishingiz mumkin, gorizontal olish mumkin emas. Oddiy video olish mumkin, lekin rolik olish mumkin emas. Rolikda maqtab olish mumkin, yomonlab olish mumkin emas.